hokimiyat qulaganiga bir necha yillar bo'ldi. Superman panjara otdi. Damian, o'z o'g'lim. U ham u bilan. Lekin biz ularni nega qoralaganligimizni unutmasligimiz kerak. Biz hushyorlikni yo'qotmasligimiz kerak. Aholini tinchlantirmoqchisiz deb o'ylagan edim, janob Wayne. Siz bir o'zingiz Gotham va Metropolisni qayta tiklamayapsiz. Buni odamlarga aytishga shoshilmasak. Shuning uchun ham piarchilarga pul to'layapsanmi, Lucius? Odamlar yana bir bor ko'ngilsizlik bo'lishdan qo'rqsalar, bu shaharga ularni qaytarish qiyin bo'ladi. Superman ozodlikka chiqmaydi. Men buni aytganman. Lekin mo'jizakor ayol, qora Adam, Aquaman, ular ozodlikda va jinoiy javobgarlikka tortilganga o'xshamaydi. Bilaman. Siz hech narsani ko'zdan qochilmaslik uchun birodar ko'zini ishlab chiqqansiz, lekin buni xalq bilmaydi. Bu sir bo'lib qolishi kerak. Dushmanlarimiz borligini bilmagan narsaga qarshi chiqa olmaydilar. Biz bir qancha pul to'lagan o'sha piyachilarni hech bo'lmaganda bitta maslahatiga amal qiling. Qanday? Batman qiyofasida kamroq, badavlat qiyofasida ko'proq yuring. Kunduzi shaharda ko'rinish bering va jilmang. Fokus guruhi, shuni angladiki, agar mabodo siz kulib yursangiz, odamlar tinchroq bo'larkan. Bu ikkinchi vazifangiz. Bruce, ishonchli odamlaringiz sonini oshirish haqida o'ylab ko'ring. Yolg'izlikda g'alaba qozonish qiyin. Hattoki siz kabilar ham. Bu mehmonlarni kutib oladigan joyga o'xshamayapti. Dina, Olivier, tez kelganingiz uchun rahmat. Baxtinga biz eniga topdik. Mening katta bobom birinchi Gotham maydonini qurgan. Va u ko'rib turganingizdek, Batman g'origa aylangan. Bu esa birodar ko'zi. Bu ko'proq sovg'on ko'ziga o'xshadi ekan. Bu kuzatuv markazi, to'g'rimi? Faqat bu emas, bu aloqa tuguni butun sayyoraning sun'iy yo'ldoshlari va serverlari bilan bog'laydi va bu bizni kelayotgan xavfdan ogohlantiradi. Bularni barini kuzatish uchun daho kerak. Daholikni bilmadim-u, lekin men fan doktoriman. Dina, Dinaning yigiti, sizlar uzoq yo'l bosib keldingiz. Boshqa olamdan, lekin vaziyatni o'zgartira olishimizdan xursandmiz. Bizni chaqirganingga hayron bo'ldim, Bruce, chunki hozir hammasi tinch. Xo'sh, nima bo'ldi? Hokimiyatning qulashi himoyadagi yoriqlarni hosil qildi. Biz ularni bartaraf etishga harakat qilyapmiz, lekin kuchlar yetarli emas, biz zaifmiz. Harli, ularga nima topganingni ko'rsat. Yaxshi, Bats. Gorilla Groot, hamma suyadigan mahmadona maymun. U bir to'da ahmoqlarni topib, ularni palata deb ataydi. Gorilla City'dagi agentimni aytishi bo'yicha, Groot biror bir jiddiy reja o'ylab qo'ygan. Aynan qachon, qayerda, nimaligini bilmaymiz. Lekin bir narsa ma'lum. Qo'riqchi yaqin orada Grootni qo'rqituvchi gaz to'la o'lim botqog'idagi boshpanasiga olib boradi. Bu esa muammo. Yaxshiyamki, chiminga qarshi dori o'zim bilan. Siz uchalangiz bu gazni qo'lga ketgani boshingiz kerak. Biz bilan o'ynagani bo'lmaysanmi? Afsuski, shaharni tashlab keta olmayman. Xavotir olma, Bats. Bu jamoa uddalay olmasmidi? To'g'ri, men endi keldim. Lekin Harley'ga ishonish mumkinmi? U Joker o'lgandan keyin o'zgardi. Butunlayin.
Ularni tezroq harakat qilishini iloji yo'qmi? Sizlarni sekinlashtirishingizni deb Gorilla Grodd ertaga kallamni olishini xohlamayman. Qo'rqma, Deadshot. Ertangi hujumga biz tayyormiz. Ertagalik hujum? Ahmoq maymun. Qaranglar, qanday uchrashuv. Ularni shoshir. Men narigi tarafni qarab kelaman. Malla soch, seni ko'rmaganimga 100 yil bo'ldi. Sen bularni adabini bergani keldingmi? Mana bu haqiqiy ov pechak. Malla, sen biz bilanmisan? Sening boshlig'ing Brius. Tabiatni asrash kerak edi, lekin u Gotham va Metropolis o'rtasida betonli changalzorni qurdi. Menimcha, u Supermanning bir turi. Agar sening bu do'stlaring tabiatni asrayapti deb o'ylasang, unda sening toming ketibdi. Grodd va'dasini bajaradi yoki mening keyingi qurbonimga aylanadi. Oh, Malla, nega meni bunga majbur qilyapsan? Kel, dugonajon, birga ketamiz. Yana birga to'polonlar qilamiz. Yigitlarni aqldan ozdiramiz. Xuddi avvalgidek. U vaqtlar ajoyib edi, lekin mening hozir ishlarim bor. Sen bilan endi unday kunlar bo'lmaydi. Qo'rquvni qarshi ol. Iltimos, bu gaping bilan meni kuldirma. Unda sen uchun yangisi bor. Hey. Qoyil, senda qarshilik juda ham kuchli, lekin hamma nimadandir qo'rqadi. Juda ko'payib ketdi. Lekin hali tugamadi.
Harley, sevgilim. O'zingga bir qara. Katta qiz bo'lib qolibsan. Xuddi super qahramondek. Batman g'orida bo'lganingda sen buni eshitasan. To'g'rimi? Nimani aytyapsan? Seni pol ostiga yashiringan asl mohiyating yog'ochlarni tirnab tashlaydi. Do'stlaring halqumini kesadi. Va u kuladi. Bo'la qol o'zimning tentak sevgilim. Eh, Harley, yana hafsalamni bir qilyapsan. Nega men harakat qilaveraman? Lekin endi ahmoqona kostyum kiygan, ahmoqona tabassum qilgan inson menga qanday yashashni o'rgata olmaydi. Bizning o'rtamizda sevgimiz bor edi. Lekin u o'tmishda qoldi, janob Jack. Endi hech kim Harley'ni chorasiz qoldira olmaydi. Ular juftakni rostlamasidan qani chopdik. Ostida. Botqoqjon, seni o'ldi deyishgandi. Men tabiatni, yer yuzidagi o'simliklarni himoya qilaman. Ular tirik ekan, meni o'ldirib bo'lmaydi. Hech qachon. Botqoqjon, shoshma. Biz yaxshilik uchun kurashyapmiz. Yaxshilik, yovuzlik. Menga odamlarning farqi yo'q. Men chiday olmayman. Mening botqog'im yonayotgan payt.
Onam doim menga seni yomon bog'ibonsan dedi. Eshitishga tayyormisan? Aslida sening dushmaning biz emas, ana ular, qo'riqchi va uning odamlari. Ular eshigingni tayida zaharli gaz tayyorlashyapti. Biz esa ularni to'xtatgani keldik. Shunadli. Agar ular qaytsa, o'zim qarshi olaman. O, batqoq mahluqi, sen juda ajoyibsan. Agar bizning jamoaga qo'shilsang, juda xursand bo'lardik. Agar maqsadlarimiz yana bir bo'lsa, o'ylab ko'raman. Endi esa keting. Yaralarni davolashim kerak. Kara, qayerda eding? Shunchaki bulutlar orasida. Agar kimdir seni ko'rgan bo'lsa, men senga necha marta aytdim, kontaktdan chiqishing xavfli deb. Adam meni kemamni topgunicha necha yillar uyquda bo'ldim. Endi esa shu yerda shunchaki turibman. Senga qulay bo'lish uchun nima qilaylik? Meni qo'yib yubor. Diana, menga kuchimdan foydalanishni o'rgatding. Lekin yer aholisi yordamga muhtoj. Ular bir-biriga qarshi bo'lib ketdi. Ular doim kurashadilar. Olam Kal-El'siz shu ahvolga keldi. Batmanni har qayerda ko'zi bor. Biz tayyor bo'lmagunimizcha u sen haqingda bilmasligi kerak. Men u niqob kiygan odamdan qo'rqmayman. Men uni qo'llarim bilan yanchib tashlayman. Buni amakivachchan Kal ham qila olardi. Xo'sh. Agar Kalga yordam bermasam, bu kuchni menga nima keragi bor? Biz unga yordam beramiz, Kara. Xuddi sen bilan Diana'ni ozod qilganimizdek. Bizning vaqtimiz keladi, Kara. Biz Kalni qutqaramiz va Batman hammasi uchun javob beradi.